Assalomu alaykum hammaga, qadrli obunachilar. Bugun sizlarga xo'p, Armada Motors'dagi skuter zapchastlarini birma-bir tanishtirib o'taman. Videoni boshlashdan oldin bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasi hamma zapchastni narxi bilan aytib o'tib ketaman. Xo'p, unda biz boshladik. Xo'p, akkumulyatordan boshlaymiz. Birinchisi 12 amperli akkumulyator. Hop, buni narxi 300 ming so'm. Mana 12 amperli, 20 amperlik narxi 400 ming so'm chiqadi. 32 amperlik 600 ming so'm, 45 amperli 800 ming so'm, 52 amperlik hop 870 ming, 65lik 950 ming, 75lik 1 million 100. Hop, 108 amperli akkumulyatorni sizlarga 1 million 300 ga qilib beramiz. Hop, bu akkumulyatorlar hammasi yangi, sveji holatda turibdi. Mana upakovka, kabobka holatida qilib beramiz. Xohlasanglar donaga ham bor. I motorlar, mana motorlar 4860 dan tortib mana 2200 wattgacha motorlarimiz bor. I ko'pchilik so'raydi plastmasi detallari, orqa stoplarni ham so'raydi. Shuning uchun biz xudo xolasa olib kelib qo'yganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, Tesla Redline ni orqa stoplari bor. Mana narxi 250 ming so'mdan kela orasizlar. Bu orqa sandiq, bagaj bor mana. Andelni. Bunimizning narxi hop 450 ming so'm qilib beramiz. Bundan tashqari harbiy skuterni oldi krilosi bor. Keyin Tesla skuterni ana orqa qanot krilosi bor. Harbiyniki bor, harbiyni yonbosh plastmassasi bor. Bu yoqda yana plastmassa detallar hammasi bor. Redline'niki hammasi. Bu yoqda Tesla'ni oldi oblisovkasi ham bor mana. Fara bilan komplekt holatda. Xudo xolasa optim narxda arzon narxda qilib beramiz. Xudo xolasa bemalol tekshirib bo'ladi. Tepada generatorlar bor. Generatorlar narxi 310 dollardan chiqadi. Bu yoqda mana murabbiylarni oldi faralari. Harbiy skuterning orqa stoplari, Redline'ning oldi farasi, 130'ning oldi farasi. Keyin murabbiy tablo, Redline orqa stop. Xullas hamma yo bor akalar. Mana murabbiyni old optikasi bor. Mana ko'p hollarda mana old optikasini deb fari hech narsa olmaydi mana. Old optikasini ham olib kelib qo'yganmiz. Addelni sotuvda bor. Korpuslari ham bor mana, korpuslari. Keyin bakovlar ham bor. Ko'pchilikning skuterlari yiqilib, bakovlari sinib qoladi. Donaga ham komplekti ham xudo xolasa bor. Hammasidan bor mana. Murabbiyniki ham bor. Harbiy, Tesla, hammasiniki bor. Bir Hero Cycle'niki ham bor mana, katta. Bakovdan ham bor. Kaskalarimiz ham bor. Mana tepada ko'rishingiz mumkin. Kaskalarimiz 250 ming so'm, 350 ming so'm, 450 ming so'm, 450 ming so'mgacha bor. Xudo xolasa mana diskalarimiz ham bor, mana Redline diski, Sport tricycle diska, Zemma diska hammasidan bor. 13 dollardan chiqadi diskalarimiz, eng arzoni. Bu yoqda harbiy balon narxi 200 ming so'm. Oldi orqa bir xil. Yana bitta balon ham bu yoqda. Mana yana balonlar. Xullas 14 2 ta balonimiz ham bor bizda. Eng kichkina balon Zemmaniki. Mana bu yoqda diska motorlar ham bor. Xullas diska motorlar eng kichkinasi 350 wattlik, narxi 850 ming so'm mana. 850 ming, 1 million, 1 million 200, 1.5 million, 1 million 800, 2 milliongacha motorimiz bor mana. 350 watt, 500 watt. Hop. 800 watt, 1200 watt, 1.5 ming, 2000 watt, 2000 watt motorgacha bor mana. Iki tormozning sistema ham bor. Diskli tormozning sistema. Mana. Bularni ham optim narxda artiksizlar bo'ladi. Xullas, do'konimizga kelasizlar, bitta
nuldan polni elektromobil yig'ish uchun hamma zapchasi bor. Xudo xolasa hamma zapchasi bor polni nuldan yig'ish uchun. Mana bu yoqda muravayning orqa stoplari bor. Gaz ruchkalari bor mana. Eng ko'p sotiladigan gaz ruchka bor. Yoki muravaylarni elektronli kabellari bor, akalar. Mana gaz ruchka muravay komplekt mana. Narxi 60 ming so'm, shu komplekt 60 ming so'm. Bundan tashqari pavorotnik bor mana. Muravay pavorotnik. Mana armada emblema bor. Buni sizlarga bonusga qo'shib beramiz mana. Emblemani. Xo'p, mana Redline skuterini mana yonboshdagi old optikasi bor, mana farasi. I Hero Cycle'ın orqa stopi bor bu yerda. Old farasi bor. Tesla'nın Tesla Edison'ın optikası bu Sonic modelinin orqa qanotı bo'ladi. Xullas kameralar ham bor bizda mana. Kamerani har xil razmerlardan bor. I Zemma'nı oldi kalotkasi bor mana 80 ming so'mdan. Akalar. Muravay oldi qanot bor mana, akalar. Ikki muravay panijinli bor. Xo'p, muravayni hali vilkada turadigan xullas nomi esimdan chiqib qoldi. Shunaqa narsa ham bor. Xo'p, undan keyin harbiy oldi farasi. Mana eng ko'p narsa Naples Sasoy deb qo'yadi. Skuterlarni Sasoylari. Keyin mana bu tarafta kalonka magnitofonlar ham topib qo'yganmiz. Yangilik qilib. Mana Zemmaning orqa kalotkasi. Muravayning oldi orqa barabanlari mana hammasidan bor. Hop, endi bu tarafga o'tamiz. Muravayni xullas reduktori universal. Bundan ham bor 800 ming so'm risollar bor muravaylarga. I qizil diski harbiyni oldi amortizatori, kichkina skuterni oldi amortizatori. Keyin muravayniki. Bu amortizator orqa purjini mana muravayniki bo'ladi. Bu ham muravayniki. Risol bilan muravayni ushlab turadigan narsa. I palovozlar ham kelgan, muravaylarning palovozlari. Mana bu tarafda Tesla'larni amortizatori bor mana. Xo'p, bu tarafda miyalar bor. Miyalar ham 350 vattdan boshlanib 2200 vattgacha bor mana. Mana shu 350 vattlik xullas narxi 300 ming so'mdan boshlanadi mana. 300 ming so'mdan boshlanib mana eng kattasi bor. Keselar bo'ladi. I zaryadchilar 48 ga 12 dan tortib 72 ga 65 ga qadar bor mana. 48 ga 12 mana. Narxi 150 ming so'm. 48 20 narxi 160 ming so'm. 62 20 undan keyin buni narxi 180 ming so'm. Xo'p, bundan keyin 72 20 bor. 72 32 62 32 72 45 72 ga 52 72 65 hamma razmerlardan, hamma zaryadchilardan bor. Mana 60 ga 75 ham bor. 48 ga 60 ham bor. 48 ga 45 ham bor. Xullas, hamma yo'ni shu yerdan topsanglar bo'ladi, hamma zapchasini. Xudo xolasa, yana yangilik zapchaslar ham kelgan. Bu yerda kraskalar ham bor mana. Bilasizlar, muravaylarning kraskasi O'zbekistonda kam, shuning uchun Xitoydan olib keltirib qo'yganmiz. O'zini zavodskoy, radnoy kraskalarini. I akkumulyatorlarni optimga olmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi, pastda nomer qoldirib qo'yaman. Xullas, optimga bu aytilgan narxlardan tushib beramiz albatta. Bu endi sotuvdagi do'kondagi narxi. Masalan, sizlar optimga olib sotmoqchi bo'lsanglar yoki usta bo'lsanglar, zapcha sotmoqchi bo'lsanglar, xullas arzon narxda qilib beramiz. Pastda nomer qoldiraman, telefon qilsanglar bo'ladi, O'zbekiston bo'ylab dastarkalarni qilib beramiz. Bizning manzillarimiz Andijonda 2 ta joy do'konimiz bor, XBK bilan aeroportning oldida. Namanganda 2 ta joy do'konimiz bor.
Lolajahon bozorining oldida va prom zonada. E keyingisi Samarqand, Jomboyda bor, Toshkent, Sergeli moshna bozor ro'parasi, Buxoroda bor. Keyin Xorazm, Surxondaryo viloyatlarida ham bor. E keyin O'zbekiston bo'ylab dastlabki ham qilamiz xohlasa. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana. Sizlar manzilni eslatib qo'yaman. Manzilimiz bizni Toshkent, Sergeli moshna bozor ro'parasida. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Skuter Muraviyadan ham arzon narxda qilib beraman. Mana. Bu yerda diski matolarimiz ham bor.